Baxtiyor Ishbayevich Qayumov 1959-yil 20-martda Toshkent viloyati Angren shahrida tug'ilgan. Otasi Qayumov Eshboy Ikkinchi jahon urushi qatnashchisi. Urushdan so'ng Tog' kon texnikumida tahsil olib, Angren ko'mir konida texnika xavfsizligi boshlig'i lavozimida faoliyat yuritdi. Onasi Qayumova Qumriniso o'z hayotini 7 nafar farzand tarbiyasiga bag'ishlagan. 1976-yili ustozimiz umumiy o'rta ta'lim maktabini tamomlab, shu ila Toshkent viloyati pedagogika institutining rus tili va adabiyot fakultetining talabasi bo'ldi. Talabalik davrida Angrenskaya Pravda gazetasida shtatsiz muxbir sifatida faoliyat yuritadi. Talabalar hayoti, paxta yig'im-terimi haqida reportajlar, ocherklari gazeta sahifasida chop etilib borilar edi. 1978-yili ustozimiz respublikaning faol talabalari sifatida bir guruh respublika talabalari qatorida Moskva, Kiyev shaharlarida, Moldova, Ruminiya, Bolgariya davlatlarida bo'ldi va chet el yoshlari bilan uchrashuvlarda ishtirok etdi. 1981-yilda Toshkent viloyati pedagogika institutini imtiyozli diplom bilan yakunladi va pedagogik mehnat faoliyatini umumiy o'rta ta'lim maktabidan boshladi. 1988-yili Toshkent viloyati davlat pedagogika institutining umumiy pedagogika va psixologiya kafedrasida ishga taklif etildi. 1990-yil Nizomiy nomidagi Toshkent davlat pedagogika institutiga muvaffaqiyatli imtihonlardan so'ng kunduzgi bo'lim aspiranturasiga qabul qilindi. 1994-yil ustozimiz nomzodlik dissertatsiyasini muvaffaqiyatli himoya qildi va Oliy attestatsiya komissiyasi qarori asosida ustozga pedagogika fanlari nomzodi ilmiy darajasi berildi. 1994-yildan boshlab Toshkent viloyati davlat pedagogika institutining umumiy pedagogika va psixologiya kafedrasining katta o'qituvchisi. 1997-2014-yillari kafedra mudiri va kafedra dotsenti lavozimida faoliyat yuritdi. Bir necha yillar davomida institutda malaka oshirish kursida pedagoglarga ma'ruza o'qidi. Ustozimiz 2006-yilda Toshkent viloyati hokimining faxriy yorlig'i, 2012-yilda Oliy ta'lim vazirligining O'zbekiston Respublikasi xalq ta'limi a'lochisi ko'krak nishoni bilan taqdirlangan. Ustoz ilmiy uslubiy maqolalari bilan birga inson tarbiyasi, ma'naviyati yo'nalishidagi hikoya, novella, ocherklari bilan ko'pgina respublika jurnallarida va gazetalari sahifalarida muntazam qatnashib kelmoqda. Talabalik davridanoq jurnalistikaga ishtiyoqi baland edi. Angrenskaya Pravda, Dovon, Ulug' yo'l, Adabiyot ziyosi gazetalarida maqolalari, ocherklari, hikoyalari bosilgan. Pedagogika fanlari nomzodi dotsent ustozimiz Baxtiyor Ishbayevich shahrimizning havaskor qalamkashlaridan biri hisoblanadi. U pedagogik faoliyati bilan birga jurnalistika sohasida ham qalam tebratib kelmoqda. U tanlagan mavzular inson tarbiyasi, uning kamolati kabi pedagogik masalalar bilan chambarchas bog'liq.